Hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda sizlar bilan men, ya'ni Karo Minecraft. Do'stlar, bugungi videoda men sizlarga yana bir dahshat modchani ko'rsatmoqchiman. Bu, ya'ni qurol aslaha. Hozir ko'rsataman. Qilichlarni pastida, do'stlar, mana bu iloji bo'lsa hamma yoqni olib qo'yinglar. Bu o'qlar kerak bo'ladi. Men bu miltiqlarni bitta-bitta ko'rsatib chiqaman sizlarga. Hozir mana bu ishlarni olib oldik. O'tishon qo'l, uni o'tirsanglar, bu o'myoqlar turishgan. U dahshat mana. Pizdes turishcha. U o'q chiqib ketdi. Mana bunisini mana. Dang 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 dang. Do'stlar, hozir asli o'qlashchasini ham ko'rsatib beraman. Qani o'qlashchasi? Qani hozir o'qlay. Men o'qlamayapti. Hozir manimcha ana ko'rmaydigan modga qo'shilmay qolyaptimi deymanda. U mana tez yugursanglar, bu narsalarni qarada dang dang dang. Mana bu yo'q ekan manimcha. Buni yo'q ekan manimcha. U ana qara. Yo'q, bittaga, ikkitaga, ikkita udarda o'ldirib tashlab. Bu pizdes-ku, do'stlar. Bu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lmasa bo'lmaydi-da. Nesi ham bor. O'tishdan ko'ryapsizlarmi? Mana bunisi ham bor ekan. Olov chiqib ekan. O'qishni ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Bu miltiqlarni olib ko'rsatdik. Endi mana bu miltiqlarga o'tamiz. Bu pushkalar. Oh. Jonu dilim pushka. Yana shu otiga 6 dona miltiq qoldi. Pistolet. Bunisini qara, bunisi ham dahshat. Qorli yurganda narsasi u qora qo'lga qona, qo'lga qaranglar, qo'lga. Oy-oy-oy, do'stlar. Bu videoga albatta like va kanalga o'tib podpiska bosib qo'yinglar, do'stlar. Hozir buni ham ko'ramiz. Bu ham xuddi o'sha miltiqlarga o'xshar ekan. U bunisi yaxshiroq ekan. Bunisi ham, ikkinchisini ham yo'qlaymiz. Pushkalarni ko'rsatib beraman. Pushkalarni o'tirmasa o'tmay. Qara, o'qlashchasini qaranglar. Endi bu pushka. O'qlashchasini qaranglar, buni asalligini qaranglar, do'stlar. Zo'rmi? Cho'tgan. Bunisini qarang. 30ta o'qi bor ekan, mana chetida no amamut deb yozib qo'yibdi. O'ng tomondagi eng pastida. Otgandan keyin nashta o'q qolganini ko'rsatadi. Bunisi, bunisini nimachasi yaxshi ekan. Cho'tga. O'qlar yo'qmi deyman. Yo'q. Bos bos bos. Bunisi otmayapti, do'stlar. Nimagadir otish kerak lekin. Ot. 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 O't, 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 o't. Do'stlar, bu otmayapti. O, yo'qlandi, bunisi yo'qlandi. Ovoz chiqmay qoldi. Minecraft qotdi, do'stlar. Qotib qolibdi, demak. Realistikday. Ana endi oxirgilari qoldi bizada. Do'stlar, shuncha zo'rda. Bu ham tuqish ekan bu. Do'stlar, bir narsa qolib ketdi-ku, pushka. Bunaqa qoldi go'sht u. Qo'lga qaranglar, qo'lga e'tibor beringlar. O'tgandan keyin Minecraft siljib ketyapti, nimadir bo'lyapti. U mana qilib, u uy tursa dahshat do'stlar. Qaranglar. O do'stlar, bu miltiqlarga e'tibor beringlar. Do'stlar, bo'ldi, bular o'tni yegan. Endi o'sha kushgan go'sht yeymiz. Mana shuni o'tiraman. Mana o'tiraman. O, kushgan. Bunaqasiga dahshat do'stlar. Do'stlar, mayli, bugungi videoni shu bilan tugatdik.